Assalomu alaykum ushbu kanalning muxlislari. Bugungi mavzumiz sholg'om haqida. Sholg'om odamzod dasturxonida paydo bo'lgan mahsulotlardan eng ilgarisi. U qadimgi yunonliklardan tortib misrliklar, forslar taomnomasidan o'rin olgan. Tarixiy manbalarga ko'ra, qullar taomida albatta sholg'om bo'lgan. Negaki bu sabzavot to'yimli bo'lib, odamga quvvat bag'ishlar edi. Shu sabab rimliklar sholg'omni oddiy xalq taomi deb bilsa-da, bizning eramizga kelib, uning obro'si ancha oshib qolgan. O'rta asrlarda esa sholg'om go'sht yoniga garnir sifatida xonlar dasturxoniga ham tortilar edi. Sholg'om azaldan xalq tabobatida ham keng qo'llanilib kelinadi. U organizmni tozalovchi ajoyib ne'mat sanaladi. Xom sholg'om tarkibida 9% gacha qand bo'ladi. U C vitaminiga juda boy. Shuningdek, unda B1, B2, B5 kabi vitaminlar va A provitamini bor. Undagi polisaxaridlar yengil hazm bo'ladi. Uning tarkibidagi sterin moddasi aterosklerozda naf qiladi. Sholg'omda kam uchraydigan glukarafanin moddasi bo'lib, u saratonga qarshi xususiyatga ega. Bu modda sholg'omdan tashqari karamning turli navlarida ham bo'ladi. Sholg'om shuningdek mis, temir, manganez, rux, yod va bir qator boshqa mikroelementlar hamda metallarga boy. Bilasizmi, sholg'omda fosfor rediska yoki turibdan ko'ra ko'proq bo'ladi. Qonni tozalashga yordam beruvchi oltin gugurt esa aynan sholg'omda ko'p. Undagi magniy esa organizmga kalsiyni yig'ish va hazm qilishga yordam beradi. Sholg'om tarkibida hatto ba'zi zamburug'lar ko'payishiga to'sqinlik qiladigan antibiotik mavjud. Sholg'om jigar faoliyatini yaxshilaydi va u safro ajralishini jadallashtiradi. Sholg'omdagi mineral tuzlar hamda efir yog'lari odam salomatligini tiklash uchun universal kompleks bo'la oladi. Bu ildiz meva yaralarini bitiruvchi, peshob haydovchi, yallig'lanishga qarshi kurashuvchi, antiseptik va og'riq qoldiruvchi xususiyatga ega. Sholg'om kletchatkaga boy bo'lgani uchun ichak motorikasiga ijobiy ta'sir etadi. Qandli diabet bilan kasallangan kishilar uchun sholg'om quvvatbaxsh ne'mat bo'lib xizmat qiladi. Ammo sholg'om tarkibida qand moddasi bo'lgani uchun uni me'yordan ortiq iste'mol qilish taqiqlanadi.